Sevgi bilan jinnini rolini o'ynab bo'lmaydi. Hayotda ham Jahongir bilan do'stmisiz. Arazlab chiqib ketib qoladi. Keyinchalik bilganimda hayron qolganman birinchi. Hayotda ham quyon boqib turasiz. Xarakterim mana shu Qadam serialidagi Suhrob roliga ancha yaqinroq. Suhrob rolidan tashqari qaysi rol berilganida o'ynagan bo'lardingiz? Yakson ijro etgan rolni o'ynagan bo'lardim. Hayotda kumushdagi qiz bilan turmush qurgan bo'larmi deysiz?